Ichi ko'pligida tiqilding san ham. Qanaqa ish? Ish topiladi, uka topilmaydi. Uka bo'lganda ham puli bor uka. O, vaqtli aytmaysanmi? Voy, o'zim asalim hozir. Mazza qilib aylantirib chiqaman sani hozir. Shunaqa aylantiraman. Opa, bu pulni dadam mani aylantirgan berganlar, aylantir mani. Aylantiraymi? Ha. Kel, давай. Bo'ldi, boraver, aylandik. Voy, qayerga ketyapsan? Man детский площадка ga olib tushmaysanmi? Yosh bolamisan? Ha, yosh bolaman endi. A, pulimiz tugadi, ishlatib bo'ldik. Tugadimi? Ha? Mana hayitligim ham bor. U, yosh bolaga puli nima keragi bor? Yur, ketdi. O'pka hayitligimi? Ha, kim telefon qo'yibdi? O'rtog'im, keyin ham gaplashaveraman. Qarang-da, olchi bu yoqqa. Ol. O'rtog'ing erinchoq qilib saqlanib qilib qo'yganmisan. Hozir ko'rasan. Aha, jonim. Siz sevaman deyishyo'samdan chiqib qolibdi-yu. Apajonim, jannatim opam, mana shu hayitligim senga. Man mazza qilib aylandim. Ketdik. Yo'q, ketsan. Uydan chiqmagan holatda Yubor mobil ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizga AQSh dollaridan naqd pul o'tkazmalarini amalga oshiring. Sizning kartangizdan rubl yechib olinadi. Uydagilaringizga esa AQSh dollaridan naqd pul bo'lib boradi. Hoziroq Yubor mobil ilovasini yuklab oling. Sen o'chdimi? Bilmadim. Kirib qo'shninikiga bilib chiqmaysan, bizda o'chdimi, hammada o'chdimi? To'g'ri o'rningda. Obuna. Siz nima o'tiribsiz, o'g'ilta? Boring, sizlar boshqa qo'shninikiga kiring. Pulim ustiga qolibdi dada. Qayerdan bildingiz, o'g'ilta? Ha, mana qo'shnilar Wi-Fi yo'q-ku. Dada, hammada свет bor ekan, bilib chiqdim. Uni qarang ya. Ha, свет ga pul tashlab qo'ydik-ku, to'nka. Aslu nasab mendan. Nima bu, ha? Mazza qilib ashullaysa bo'ladimi o'zi yo yo'qmi? Dada, ozgina pul bering, premiumga a'zo qilib qo'yaman. To'xtanglar, nima qilasiz hozir dadamdan pul olib? Dada, siz Jannatu haqida eshitmaganmisiz? Nima bu Janatu? U ham pulli ilovami? Yo'q, ekranni o'chirsangiz ham navigatsiyaga kirsangiz ham musiqa to'xtamaydi. Reklamasiz musiqa eshitsa bo'ladi. Play Market yoki App Store'dan yuklab olsangiz bo'ladi. Ya'ni, bo'larkanu, baraka toping, o'g'ilta. Tekin ekanda bag'i. Tekin, lekin buni ham foydali maslahatlar uchun supurga pul berasiz-da. Oh, oh, oh. Hop, balajonlar, sizlar mashinada o'tirib turinglar. Men ayiz oldiga kirib gaplashib chiqay. Shuncha arazlagan yetar endi. Dada, o'zingiz bilasizmi? Ayam fillari yomon a? Mabodo maslahat kerak bo'lib qolgan bo'lsa, men mana shu yerdaman. Ayollar o'yinni yomon bilib yuboraman-da men. Ha, endi mabodo eplalmasangiz deb aytib qo'ydim-da. Agar eplalmaganda sen ikkoving qayerdan paydo bo'larding? Men o'g'rima, kecha hayitda to'plagan bor pulingni olib chiqib olmasam otaman. Ha. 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 To'xta, to'xta, mikrofon avval, keyin otaverasiz. Qani mikrofon? Bering. Ha, bo'l, endi otavering. 1 2 Belim og'rib qoldi, og'ir ekan. Gullar kelib jumla jahon nozlanachakdir. Ana gullar. Mani o'rnimga aytdilar. Nima demoqchi? Ketdi.